2021 yıldan okul markaz açış uchun litsenziya bekor qilindingizlar. Demak, yoshlarimizga okul markaz açış uchun endi juda ham zo'r imkoniyat yaratildi. Shunday ekan, okul markaz açışını istagan va uni to'g'ri boshqarib, rivojlantirishni istagan yoshlar uchun o'zimning bir kunlik amaliy treningimni taklif qilaman. Bu treningda siz 6 yil davomida amaliy bilimlarimni va biznes trenerlardan olgan bilimlarimni okul markazimda qanaqa org sxema tuzganman, qanaqa jamoa tuzganman va qanaqa sistemalarni ishlataman, reklama qanday qilaman, barchasini men sizlar bilan bir kunlik treningimda ulashaman azizlar. Barchalaringizni treningimda kutib qolaman.